vatanparvarlik oyligi doirasida respublikamiz bo'ylab yangi o'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati yuksak g'urur va sadoqat timsolidir shiori ostida harbiy vatanparvarlik tadbirlari o'tkazilmoqda milliy gvardiyaning toshkent shahridagi harbiy qismida o'tkazilgan tadbir ham shular jumlasidan dastlab harbiy psixologlar tomonidan o'quvchilar bilan diqqatni jamlash va yo'naltirish shuningdek birdamlikni oshirishga yo'naltirilgan psixologik trening mashg'ulotlari o'tkazildi shundan so'ng o'quvchi yoshlarga harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart sharoitlar trenajor va spor sport zallari tanishtirildi qolaversa yoshlar sport maydonchasiga taklif qilinib ular bilan voleybol musobaqasi o'tkazildi saf maydonida harbiy xizmatchilarning qo'l jangi bo'yicha amaliy mashqlari hamda kinologiya mutaxassislarining xizmat itlari bilan ko'rgazmali namoyishlari ertamiz katta taassurot qoldirib harbiylik kasbiga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirdi. Bugun bizni milliy gvardiya harbiy qismiga ekskursiyaga taklif qilishdi bu yerga kelib barchasini o'z ko'zlarim bilan ko'rganimdan so'ng milliy gvardiyaga ishga kirish istagim yanayam oshdi menga o'quv xonalari va sport zal yoqdi barchasi yangi va zamonaviy ekan shuningdek men psixologik treningda ishtirok etdim juda qiziqarli bo'ldi. bu yerda o'tkazilgan tadbirdan ko'plab motivatsiya oldim bu yerdagi akalarni o'xshab katta bo'lsam harbiy bo'lish xohlayman bugun birinchi marta otga chiqqan edim menga juda ham yoqdi qo'rqmadim chunki otdan qo'rqmayman har doim ko'raman otlarni o'shaning uchun havas qildim otga chiqishga va otni mindim harbiy orkestrning musiqiy chiqishlari va xonandalar ijrosidagi kuy qo'shiqlar bolalarni raqs maydoniga chorlab ularga bir olam quvonch bag'ishladi tadbir davomida kitoblar yarmarkasi ham o'tkazilib bu kitobxon yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz shuni alohida ta'kidlash joizki bu kabi tadbirlar yoshlar ongida vatanga bo'lgan muhabbat ruhini shakllantirib ularni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda